assalomu alaykum barchangizga avvalambor kanalimga ge, xush kelibsiz oilada bepushtlik muammosi afsuski bepusht oilalar oramizda yo'q emas farzand ko'ra olmay yuzlab shifoxonalarga qatnagan ko'plab qiyinchiliklardan o'tgan er xotinda qanchalik qiynalishi boshidan kechirmaganga qorong'i bo'lsa kerak atrof muhitning ta'siri yaqinlarning munosabatlari do'st dushmanning gaplari bunday er xotinga juda katta psixologik ta'sir ko'rsatadi oilada bir necha yil davomida farzand dunyoga kelmasa avvalambor to'g'ri va aniq davolanish lozim afsuski ayrim shifokorlar davolash o'rniga jarohat yetkazishi ham mumkin qanday desangiz noto'g'ri diagnoz qo'yilib davolangan kasallik og'ir oqibatga olib kelishi mumkin shuning uchun birinchidan turmush qurganingizga bir yildan oshmagan bo'lsa aslo shifokorga murojaat qilmang sog'lom oilalarning o'n ikki foizida muntazam jinsiy aloqalar sakkiz oy yoki o'n ikki oy davom etganda homiladorlik yuz beradi siz ana shunday oilalar qatorida bo'lishingiz ham mumkin ortiqcha dori vositalar bilan sog'lom organizmingizga zarar keltirib qo'ymang savodli shifokor bir yillik kelin kuyovga hech qachon o'tkir davolanish mexanizmini qo'llamaydi agar oila qurganingizga bir yildan oshgan bo'lib homiladorlik yuz bermay shifokorga murojaat qilishni ko'zda tutgan bo'lsangiz bunga mas'uliyat bilan yondashing tanishlardan surishtirib yaxshi va ishonchli shifokorni topib u bilan maslahatlashing eng asosiysi to'g'ri diagnostika bepushtlik sababi esa ayolda ham erkakda ham bo'lishi mumkin shuning uchun diagnostikani er xotin birga boshlashi shart bepushtlik sababi aniqlanganda davolanishni shifokorning maslahatiga binoan amalga oshirilishi kerak shifokor aytgan dori vositalari adashtirilmay o'z vaqtida kerakli miqdorda o'zgartirilmay qabul qilinishi kerak bepushtlikka qarshi dori vositalar garmonal bo'lishi mumkin gormonal vositalarni to'g'ri va vaqtida ichmasa davolanish samarasiz bo'ladi bu dori juda kuchli buning o'rniga boshqasini icha qolay yoki dori soni ko'p ekan bir ikkitasini ichmay qo'ya qolay deb o'z o'zvoshimchalik bilan shifokor bilan maslahatlashmagan holda qaror qabul qilsangiz va shifokor yozib bergan dorilarni vaqtida ichmasangiz yoki bir ikkitasini ichmay chetga surib qo'ysangiz davolanish samarasiz bo'ladi davolanish boshlanganda er xotin sog'lom hayot kechirishi kerak vitaminga boy ovqatlanish yog'li achchiq ovqat va shirinliklarni me'yordan ko'p yemaslik lozim erkaklar sauna va hokazoa orqali jinsiy a'zolarini ortiqcha qizib ketishidan saqlanishi maqsadga muvofiq bo'ladi spirtli ichimliklar va chekish davolanish davomida iloji boricha yo'qqa chiqarilishi lozim stress va psixologik holat davolanishga salbiy ta'sir ko'rsatadi stress stres organizmda kuchli gormonal o'zgarishlarni keltirib chiqaradi natijada ayollarda ovulyatsiya buzilishi yoki boshqa salbiy o'zgarishlarni yuzaga keltirishi mumkin davolanish tugab homiladorlik yuz bermasa tushkunlikka tushmaslik zarur odatda davolanish tugasa ham organizmga vaqt talab etiladi shifokorning davolash mexanizmini boshqa shifokor bilan solishtirib ko'ring iloji bo'lsa bir necha shifokor <laughs> bilan maslahatlashib tahlil qilib ko'ring <laughs> sizda ishonch tug'diradigan gaplari asoslangan va samarasi sezilayotgan shifokorda <laughs> davolanishni davom eting davolanish haqida saytlarda suhbatlashing bepusht bo'lib keyin farzand ko'rgan oilalar bilan maslahatlashing er xotin bir biringizga nisbatan mehr muhabbat bo'lsa shunga qarab kurashing hozirgi kunda bepushtlikni davolash yo'llari juda ko'p va samarali tushkunlikka tushib ayblarga yo'l qo'ymang birovlarning gina kesatuvlariga ahamiyat bermay o'z baxtingiz sari intiling bir necha yildan so'ng Alloh farzand berganda sizchalik baxtli inson dunyoda bo'lmaydi er xotin bir biringizni bir qo'llab quvvatlang hozir eng muhimi sizning munosabatlaringiz agar birga kurashsangiz albatta muammolarni yengasiz farzand 10 yildan ortiq dunyoga kelmasa davolanishni yangi uslublarini izlang imkoniyat topib chet el shifoxonalariga murojaat qiling eng asosiysi bunga kurashishga sabab bo'lishi kerak bu sabab er va xotinning aynan bir biridan farzand ko'rishni bir niyat qilishidir bir biringizni sevib niyat qilib ishonsangiz olloh o'zi farzand beradi bepusht er xotin hali dunyoga kelmagan farzandi bilan gaplashib uni qanchalik kutayotganingizni sevishingizni aytib hayolan chaqirish kerak farzand ko'rishdan ortiqroq baxt bo'lmasa kerak dunyoda bunday baxtga barchamiz sazovor bo'laylik allohni o'zi har bir juftlikka farzand ato etsin izohlaringiz bo'lsa savollaringiz bo'lsa kommentariyada qoldiring kanalimga a'zo bo'lib layk like tugmachasini bosib qo'ying kelgusi videolargacha allohga omonat bo'linglar